Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Заправка layni ochilganiga bir kun bo'ldimi, 2 kun bo'ldidan Hazorasp tumani, Ovshar qishlog'i probka bo'lib turibdi. Endi meni taklifim bor edi, bu shu gaz tashkilotini bo'lsin, shu заправка lari kontrol etib o'tirgan insonlar. Shu заправка ni, endi bu meni taklifim sizlarga, ham o'zimni shaxsiy fikrim. Bir kun 24 soat ishlaydigan etib açsangizlar, bir sutka shu mashinalarning hammasini ko'zi do'yadi. Nedan bilding desangizlar, yaqindan shu заправка ilindidan hamma заправка ni birdan ochib berildi. Bir kunda men shu ochilgan kuni gelmadim, chunki bilaman tepalash bo'lajag'ini. Ertangisi kuni keldim. Заправка larda mashina yo'qdan. Mashina yo'q. Hozir ham yine 10dan 4 adım etib qo'yincha, yine havo bugun bahor havo, yine Kestonda chiqdik yo'la. Dejekman, bir 24 soat ochib beringlar hamma заправка ni. Ana keyin 2 kun mana shu deb ochinglardan keyin normada qo'yaveringlar. Bunchaki tepalash bo'lmaydi. Shularni bir inobatga olib, shuni meni taklifimni bir inobatga olib, bir o'ylab ko'rib, o'zlaringiz bir xulosa chiqarasizlar degan umiddamiz, yurtdoshlar. Ko'pchilik insonlar yana shu gaz заправка bo'yicha ne degan murojaatlar etdilar, chiqarganim yo'q. To'g'risi, chiqargan bilan ne foyda? Uni biz internetda chiqargan bilan ochilsa ekan bu. Lekin dejakman, shuni bir kunmi, 2 kun круглой sutka ochib qo'ysangizlar, nechun endi bu gap ham qaranglarda, endi shuni katta mashinalar bu mani o'zimdan bor. Bir заправка etsang buni, misol uchun, bir 2 kun haydaysan, bu mashinalar haydalib yotmaydi, bular hali ish chiqib yotgan yeri yo'q. Keyin kichik mashinalar ham shunday insonlar bor, o'zini ishi bilan haydaydigan, taksilardan tashqari. Ular bir to'ldirsa, заправка ni bir to'ldirsa, hafta haydaydigan insonlar bor. Hafta haydaydigan. Ana shu odamlar gelmaydi bunchakka yerlara. Ana shu uchun meni taklifim bu sizlarga. Qani, ne fikr bildirasizlar, kommentariya yozinglar, yurtdoshlar. Keyin negativlar ham, sizlar ham jonlantiring gazini. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, aziz yurtdoshlar. Yana yo'l, Ovshar yo'li probka bo'lib ilinib turibdi, yana signal bosib yotibdilar. Shundan аварийный holatlar bo'ladi, yana yo'lning qatnov qismida asfaltda turibdi yana mashinalar. Hozir avariya bo'ladi, keyin necha bir beayb insonlar pul to'laydi shu yerda bir. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, aziz yurtdoshlar.